Assalomu alaykum, Universal 95. Bugun 1-dekabr sanasi bo'yicha ishlayapti mashinalardan video обзор. Mana bu плуг imiz заводской hamma narsasi bilan 4 korpus bo'ladi, перед плужник lari bilan 5 korpus ham bo'yini rami moslanyapti. Lovol 1654 uchun Buxoroga Romedan tumanidan ishlanyapti. Hamma vajlarini qatiryapmiz, уже vajlari kelgan. Перед плужник i, стойка si, hamma narsasi, hamma detalning bari Limkin bo'ladi. Trap perdasi, половой доска si, yarim отвал i, pistoleti, bolt gaykalarni hamma narsasi bilan. Bu rama плуг imizning oldingi часть, помогатель часть, главный часть bari регулировочный bo'ladi. Oyoqlari suriladigan bo'ladi. 4 korpus. Buyog'imizda Qoraqalpog'iston Nukusga yasalib o'tirgan плуг imiz. Nukus Qizil Uyga yasalib yotir, 3 korpus. Belarus 82 1 больничный мост ga. Bu ham 35 dan 40 ga o'ynaydigan bo'ladi. Izinda aynog'inda yana tag'in Surxondaryoga Magnum 340 ga yasalib o'tirgan Surxondaryo viloyatiga qo'lbola стойка, заводской отвал limixi bilan перед плужник i bo'lmaydi. 6 korpus плуг. Hamma oyoqlari tayin, сварка jarayonlari boshlandi hozir. Сварка dan chiqqandan keyin ramga taxlanadi, hamma narsasi bundan ham kesilgan detallari, bari zoti bor. Bundan keyin Xorazmga yasalib o'tirgan плуг imiz, uning ham заготовка lari tayin, отвал lari, bari narsasi kelgan. U ham Lovol 1654 uchun bo'ladi, 5 korpus плуг bo'ladi. Bu yoqda Nukusga yasalib o'tirgan плуг imizning oyoqlari, сварка jarayonlari bu ham. Ana yoqda Xachir traktor uchun bir yoqlama обычный перед плужник li 4 korpus плуг imiz tayin, краска lanib egalarına berish uchun tayyorlanyapti mana. To'rtinchisi yechiladi ramidan. Xachir traktor uchun перед плужник. Buni ham videolarni qo'yamiz turgandan keyin. Hozircha ishlanayotgan ishlardan video обзор imiz shu. Qo'ldan kelgancha videolarni qo'yib ko'rsatib boramiz. Bu простой отвал da Nukusga solib o'tirgan плуг imiz. Hozir уже odamlar ham uyrandi. Отвал kestiruvga, nega? O'zi отвал lar ham arzon narxda. Prямо Xitoydan birinchi qo'l oldirib turganimizdan keyin yurishi, ovdarishi hammasi buniki yaxshiroq bo'lgani uchun hamma bu stilga o'tib. Любой время tovuriladi. Boshqa плуг larday tovurilmay qolib, perdeliga yetib, qo'ldan kestirib yo boshqa плуг larni maslahat berish shart emas. Hozir hamma vaqt burundan kelatirgan Limkin заменитель плуг bo'lgani uchun buning detallari o'lmaydi, постоянно chiqib turibdi. Hammaga rahmat. Bizlarni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Universal 95. Bizlar bilan hamisha bir qadam oldinda bo'linglar.